Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda o'tgan sutkada 134 kishida koronavirus aniqlandi. Shundan 75 nafari Toshkent shahrida. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosing, tarqating, barcha ogoh bo'lsin. O'zbekistonda 14-dekabr holatiga ko'ra koronavirus infeksiyasi qayd etganlar soni 134 nafarni tashkil etdi. Bu haqida Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Eng ko'p kasallanish holati Toshkent shahrida bo'lsa, eng kami Qoraqalpog'iston Respublikasida deyiladi ma'lumotda.